Aziz kelmadiyu, nima qilamiz hokim? Hokim kelmadiyu, nima qilamiz endi? Man prezidentga murojaat qilib yuboraman deb qo'yib yuboraman internetga. Man rost aytyapman. Bu ayolni hali o'sha o'tiribsizlar hokimiyatda ishlab. Qancha, mana qarang, mani urdi, so'kdi mani, to'g'risida. Man mana hozir prezident boru, Shavkat Miromonovich. Mana Uchtepa hokimiyatidaman, adolat yo'q. Prezident, biz sizni siyosatingizga qo'shilamiz, biz sizni yaxshi ko'ramiz, biz sizni o'zimiz tanlaganmiz. Mana Uchtepa hokimiyatida mana shu insonga man berganman hokimga, sizni vakilingizga ariza, mani ushlashtiringlar deb. Bular mani ushlashtirmayapti. Bular qo'liga menga yana дом dagilar korrupsiya bo'yicha anaqa ham bergan. Qo'limga isbotlab bergan. Uni ham mana shu Azizga berganman, mana shu insonga berganman. Miromonovich, bular quloq solmayapti. Bular u mani urdi, so'kdi. Shunda ham ular anaqa qilyapti. Sizdan iltimos, Shavkat Miromonovich, sizdan iltimos, man sizdan so'rayman. Mana shu Uchtepa hokimiyatida adolat bormi o'zi yo'qmi? Mana Uchtepa hokimiyat adolat bormi yo'qmi? Mana qaranglar, mana iltimos sizdan adolat qiling mana shu yerda. Mana fuqaroymanu, mana ha, mana fuqaroman. Bitta mana shu Gulchehra deb nima bu yerda hamma soldat qilish kerak mana shu Nishonboyeva. Menda adallar bor, so'kkani, urgani bor, hammasi mani qo'limda bor. Shavkat Miromonovich, iltimos sizdan yordam bering menga, yordam bering. Hokimiyatda yo'q, adolat yo'q, hech narsa yo'q hokimiyatda. Mana qarang, mana aka, man murojaat qilaman, prezidentga murojaat qilaman. Man bu yerda qilayotgan, agar prezident siyosatiga qarshi bo'lsangiz, menga anaqa qiling, aka. Agar prezident siyosatiga qarshi bo'lsangiz, man hammasini fiksatsiya olib boryapman. Iltimos sizdan. Mana shu hokimimiz ham mana shu kanselyari bo'ladi, berganman. Mana endi man mana shu ijtimoiy tarmoqqa qo'yib yuboraman. Siz ko'rganingizda iltimos. Man berganman, iltimos sizdan. Man isbotlab beraman berganim. Manda аудиозапись lar bor, hammasi. Man ham bilaman nima qilayotganimni. Аудиозапись lar bor, qanaqa gaplashib o'tirganlarimizni hammasi bor menda. Iltimos sizdan, menga yordam bering. Yordam bering menga. Shavkat Miromonovich, yordam bering, Uchtepa hokimiyat. Hokim mana вообще hokim kelmayapti, 4 marta, 5 marta kelyapman, hokim ham kelmayapti. Ha. Nimaga bu Nishonboy Gulchehra bu yerda shuncha anaqa qilib ishlash kerak? Nimaga anaqa qilish kerak? Adolati yo'qmi? Mani urdi, so'kdi mani. Menda hammasi bor. Hamma narsa bor. Qachongacha bu? Iltimos, Shavkat Miromonovich.